yoshdan arib xudo yo'llatgan janoblarini. Azizlar, mana shu ro'yi zaminni o'zining mehri bilan munavvar etayotgan Munis va Mehribonlarga onajonlarimizni, latofatli ayollarimizni tabriklashga davom etamiz. Mehr ko'rsatib, sizning e'tiboringizga Mehribon chaqirchasidagi shirin qo'shiqlar to'plamidan taqdim etilmoqda. Har doimgidek ko'rsatuvimiz qahramonlar mehmonlarimiz tayyor. Navbatdagi sherligimiz Yangiobod qishlog'ida istiqomat qiluvchi Muqaddas opamiz uchun atalgan Muqaddas opaning tug'ilgan kunlari bilan oila a'zolari, barcha yaqinlari nomidan umr yo'ldoshlari Ashur Boyakalonlaridan o'g'illari Akmaljon, Al-Akbar nomlaridan chiroyli niyatlar bilan tabriklar kelamiz, chiroyli guldastamiz bor. Bizning xonadonlarimizni doimo o'zining chiroyli tabassumi bilan nurafshon etayotgan mehribon volidalarimiz, xonadonimizning sarishta bekalari qalbimiz to'g'ridagi eng ezgu tilaklarimizga loyiq. Darvoqa sizlar ta'kidlab o'taman, mehribonchilikda joylashgan shirin xushbichliklarni ko'rinadi. Siz o'z yaqinlaringizga, ota-onalaringiz, sevgili ayolingiz, lobar opa-singillaringiz, ayniqsa shirinlikka o'ch bo'lgan shirin shakar farzandlaringiz uchun shirinliklar buyurtma qilishingiz mumkin. Aziz teletomoshabinlar, biz Yangiobod qishlog'iga yetib keldik. Narxo'ja ko'chasida istiqomat qiluvchi Muqaddas opani tabriklaymiz, yaxshi niyatlarni bildiramiz. Mana shu xona. Assalomu alaykum. Siz yaxshimi? Bizga to'g'ri keldingmi? Muqaddas opaning uylarimi? Ketdik azizlar, tabriklaymiz. Muqaddas opa kimlar? Qanilar? Assalomu alaykum. Opa yaxshimisiz? Siz yaxshimi? Durustmisiz? O'zingiz yaxshimi? Nimaga yig'layapsiz shunday ulug' kunda? Tug'ilgan kuningiz bilan tabriklaymiz. Hamma oila a'zolaringiz, farzandlar, umr yo'ldoshingiz nomlaridan yaxshi niyatlarni bildiramiz. Mana shu guldastamizni qabul qilasiz. Iya, siz uchun hamma ham avora bo'lishga rozi. Farzandlar nomlaridan chiroyli niyatlarni bildiramiz. O'sha xonadonimizni fayzi, farishtasi, hammamizga mehr muhabbat ulashib keladigan aziz onajonimizni tabriklayman. Ilohim baxtimizga sog'omon bo'lsinlar, dunyo turguncha tursinlar. Onajonimiz dunyodagi eng xokisor, beozor ayollar. Shunday ayolni farzandlari bo'lganimizdan faxrlanamiz deyishgan. Umr yo'ldoshingiz Shokirboy aka, Ashurboy aka nomlaridan, o'g'illaringiz Akmaljon, Ali Akbar nomlaridan tabriklaymiz. Ilohim sog' salomat bo'ling, farzandlaringizga bosh bo'ling. Farzandlar nechi kishi opa? 5 nafar farzand. O'g'il qiz, ikkitasi qiz, uchtasi o'g'il. Xonadonlaring fayzli, kattagina farzandlar. Ikkita onajonimiz bor ichida xonadonimizga borsangiz, yam yashil bir fayzi bo'ladi. To'g'ri aytishdi-da. Rossiyada kimlar bor opa? Xo'jayinim, ikkita o'g'lim, qizim. Xo'jayiningiz bitta qizim. Qizingiz bilan o'zim gaplashganman, xo'jayiningizlar, ikkita o'g'lingizlar siz ham chiroyli niyatlarni bildirishgan. Yaxshi niyatlaringiz bo'lsa ularga nima deyadi? Bolalarimiz sog'-salomat bo'lsin. Xo'jayinim, qizim, hammasi sog'lik tilim, rahmat. Shunchalik meni hurmat qilib avrashib bo'lishibdi. Men ham deyardim hammasiga umr uzoq. Hammasi sog' salomat bo'lishsin. Nabirangiz ham bor, a? Ha, xudoga shukr, 3-tadan beram bor. Kelinlar bor? Yo'q, o'g'li kelinim. Endi kela olasizmi? Xudo xolasi, endi shu niyatdaman. Kelinga tayyorgarlik ko'ryapsizmi? Ha. Kelin qidiryapsizmi? Qidiryapman. Qayerdan kelin qilasiz, xudo xohlasa? Bilmadim, endi taqdirdan nasib. Eshitdim deb. Qayerga borsangiz kelin saylashar, fikri xayolingiz. Ha, shu. Qizlarga qarab. Qarab aytmang. Qayta qiz ko'rsangiz shunday bo'lar ekansiz, tomosha qilar ekansiz. Qizni kimni qizi chiroyli ekan, men o'g'limga tegarmikan deb. Hozir kimga kelin qilasiz, xudo xohlasa? Olino aniq. Ikkolari ketma-ketda? Ha, Akbar mam orqasidan tayyor bo'lyapti. Men 3-chi o'g'lim. Otlari nima? Ahrorjon. Ahrorjon, siz yaxshimi, durustmi? Qani bu yoqqa kelinchi, oningizning yonlariga o'tingchi. Siz yaxshimi? Ha, rahmat. O'tiring yonlariga. Sovg'ani kim tanladi? Sovg'ani kim tanladi? O'zim tanladim.
Rossiyada kimlar bor Ahrorjon? Akam bor, dadam bor, ikkita akam bor, apam bor. Yaxshi niyatlaringiz bormi ularga? Hayr. Sog' bo'lishsin. Sog' bo'lishsin. Maktab tugab, kanikullar boshlandi, xudo xohlasa. Nechinchi sinfga o'tdingiz? 10-ga o'tdim. 10-ga o'tdingizmi? Yana 1 yil qoldi-da. Ha, xudo xohlasa. Keyin qayerga borasiz? Yo'q, Rossiya. Aha. Kim bo'lasiz, xudo xohlasa? O'qishlarga kirish niyatingiz bormi? Ha. Fanlarni yaxshi o'zlashtirdingizmi? Ha, bo'ladi. Bugun onajoningizni endi tabriklayapsizmi yo boya tabrikladingizmi? İnternetten merhaba. İndi tabrikladınız mı? Aha, kanım bir de çıralım niyetlerini aydınca. Hocam, baktım da sağ olayım. Umur uzak göreyim. Yordan birip duruyorsun mu o işlerde de? İşlerde ama onu da siyorum. Yine bir de bor, kanı onun. Kızınız ha? Kızım da böyle çası bor, uyanmanı falan. Ne bir rengiz ha? Törtüncü oğlu sablanadı da uyan. Ne bir ede? Ne bireyi oğlumdan, bir şöyleden özüm katta kıldım, özüm mihri birdim. O ne gideymez de, ne desem niye vere onu demez. Farzam oğlumdan, farzandım da. Bir şöylek böyle çanı özüm katta kıldım, bana eserimi yitti gökürdü. Das bir maktabı çıkardı uyan. Onu anca irkalesiniz ki? Ay o başkaça. Bar bularga qaraganda ular boshqacha. O'zim farzandim boshqacha bo'lar ekan. Mag'zi shirin deydi-ku. Shu. A, shirin narsa. Turmushga chiqqanasiz. Bu farzandingiz? Yo'q, Shabnam. Yo'q, bacha. Qayerga turmushga chiqqansiz? Konibodamga. Konibodamdan onajoningizni tug'ilgan kunlariga keldingiz. Bizning ijodiy jamoamiz rasa borganmiz Konibodam. O'zi. Ana. Yaxshi bilachilarim. Bularim baxtimizga sog'salomat bo'lsinlar. O'zimga o'xshab ballarim ham yo'q. Biz ichimda qanasani iligi qilmaganmiz. Ko'zimda ko'ngulchak. Dünyadaki hamma baktım ona çolum getireyim. Doyayım yüzge kırım. Şular sağlığı mani sağlığım. Şular tinçliği mani tinçliği. Bula indi sizden uzar orada her kilişlerle intikip kutsayınız. Aha aitmeyi başçı. Şu yerde bulamam dese kırıp çıka orama ağır bu muydu? Kaç an yerde bulaydı dedim. Ha yerde bulaydı ki şu telefon kutlarıma geldim. Pratardaki mündin. Ben maşini uzun haydiyemem ki, çişi bağırıp, kutuvap, öpkeylemem, bir ayna atırıp, öyle yıkılamam deyindi. Kongul tak bula, şunlar tinçliğim, benim tinçliğim. Şunlar siz dedi. Yakşı mı böyle Can? Yakşı mısınız? Ha, kız. Açıca tabrik gün. Kani, açıca Can'a tabrik günüm mi? Nomadın çizi? Nomad. Şabna. Şabna? Yakti gabzun ki. Kani gabzun içi? Tiyon gam izin mi? Tabrik mi günüm? Tabrik. Rasiyede günün yerler. Doimo sog'salomat bo'lsinlar hammalari. Ishlariga omad tilayman. Apam diya, ukalarim diya, dada jonim diya. Nomda hammasi nomda tabriklayman. Hamma taraflama tushunadigan inson. Inshaalloh, o'sha aytaman, kushlar tinchligi, mana tinchligim. Farzandlar bundan keyin o'sha yerligi bo'lar ekansiz. O'sha bir tomoningiz yarim topib qolar ekanmi, qandaydir iligida. Mana shular bir nima bo'lsa, o'zi chidolmayman. Yo'q, men shunaqa insonmi deyman. Bitta farzandimga bitta tehtiksa o'zi chidolmayman. Mana shunday iligi insonki, ato mana shu balachasi yig'loqroq. Shunchaligi qilamanki, har kun bir marta, 7 marta, 3 marta, 3 marta telefon qilaman. Yig'lamadimi, tinchligini so'rab turaman. Aya, mana qizingiz sizdan uzoqda, farzandlar baribir sal yiroqda. Endi bordi-keldik uzilmasin deb, dadam bitta qizimni kirib ketdi, mandan keyin mana onalarim o'tdi noyabr oyida.
Mandan keyin seni aka-ukalaring esingdan chiqarmaydi. Qarindoshlik rishtalari uzilmasin. Uzilmaman. Men o'zim ham shunday bo'lib kelganman. Men dadamning xolasiga kelin bo'lib tushganman. Dadamning xolasiga kelin bo'lib tushganman. Dadam bilan xo'jayinim ikkita singlining ballari. Qarindosh. Qarindosh uchun mana qarindoshchilik uzilmayapti-da. Mani orqamdan hammalari keladi. Ha, yana bog'landi. Jibyo. Bakke bakke, canım bana. Bana şimdi siz ne mağazınız? Bana şu inkince tanımız bu. Salam, gülüyorum, aklımda soğuk. Balıcan, yakışır mısınız? Salam, otiniz ne? Alişer. Alişer, yakışır mısınız? Kani yakışı oturayım, şu kameraya çıra alayım. Dediğiniz kuru edilir sizden. Alişer, maktabla yakışı tügedin Balıcan? İndi barası da, xudo xohlasa. Yaslini tugatdi da bu. Bog'chani tugatdingizmi? Nurafshon bog'chani tugatdi. Nurafshonga bordingizmi? Nurafshonda. Onajoningizni tabriklaysizmi chiroyli niyatlar bilan? Qani bitta tabriklayinchi, mana mikrofon tutaman sizga. Ayjon, 100 ga kirib baxtimga sog' bo'ling. Mehribonlar, ha? O'zlari katta qilganlar sizni. Rossiyada kim bor Balajon? Rossiyada ikkinchi ayam. Ha, yana. Kim bor yana? Kimlar bor? Dada. Ana shu ikkinchi ayangiz, dadajoningiz, akalaringiz sizni Rossiya ham yaxshi ko'rishini menga aytishgan. Kameraga qara, ularga gapingiz bo'lsa ayting Balajon. Na, dadajonga gapirib yuboring. Biror nima kerakmi dadajonga ayting. İlohim. Ahom dadam. Sog' bo'lsinlar. Sog' bo'lsinlar. Sog' salomat kelsinlar. Sizga nima olib kelishsin kelishdi? Telefon. Telefon? Telefon. Telefon ishlataverasizmi? Hol yoshingiz yetadimi telefonga? Yetadi. Yetadimi? Siz 7 yoshdami yoki 70 yoshdami? 7. 7 yoshda. 8 ga qarab boryapman. 8 ga qarab boryapman. Ha, xudo xohlasa telefon keladi. Maktabga borishingizda telefon ishlatasiz, xo'p? Sog' bo'linglar. Koni bodomlar, mana zani Yangobodga kelin bo'lib keldingiz, a? Xonaga borganim ketishga qiyinchiliklar bo'lmagan? Ha, yo'q, boshida bo'lgan. Endi yildan yil uje bekkanmi-da. Hozir endi borsam onamni uyida uje onamlar yo'q, hali tura olmayman. Uje o'zingiz uyga tortaveradi-da, men uyingizni mehri boshqacha. Men bekkachim endi ko'nibdan qaraganda bekka ko'proq mehri qo'yganman. Xo'jayinim ham ko'pincha hazillashadilar. Borib dedi, onangizga bir kecha yotib kech bo'lmasa dedi, yo'q, bir soat yarim soatga boramiz, sirasi qaytamiz, bir xepa bula xafa bo'ladi-ku. Hech bo'lsa bir kecha yotib ke, yo'q, o'zimni uyim qandaydir boshqacha. Baribir o'zingni uyingcha mana 29 yil bo'ladi, ha, demay, bekka tushganimga. O'sha umuman uyimsiz nima yo'qda. Qayerga borsangiz ham uyga shoshib turasiz. Shoshib turaman. Ha, demak, xudo xohlasa kelinlar olsangiz undan ham shoshasiz. Ha, shunday xudo xohlasa. Opangiz, singlingiz ham Qo'ni bodomdan kelganlar, sizlar xush kelibsizlar. Rahmat. Niyatlaringiz Muqaddas opaga, Rossiyadagilarga. Ha, endi eri xotin baxtli bo'lsin, orzu havasi bacha o'tib, nimasi to'chi. Satsola xona darpun. Rahmat. Bachota baxtsiz yap. Kelinda inaqs kun, orzasi bachota ben, sabadaro. Hamma sha orzu havisi sha ben. Doim siya salomat bo'lishi. Badim o'taram. Ami qachchi qarsu de xudo bo'lish ko'r. Thank you.
Aziz yurtdoshlar, qadrli teletomoshabinlar, biz bugungi ko'rsatuvimiz orqali navbatdagi qahramonimiz Muqaddas opamizni ulug' ayyomlari tug'ilgan kunlari bilan samimiy muborakbod etdik. Qiz bola palaxmon toshi deb bekorga aytilmagan Muqaddas opamiz ham Koni Bodomdan Jaborasulov nohiyasi Yangobod qishlog'iga kelin bo'lib tushganlar. 29 yildirki mana shu xonadondagilarga mehr muhabbat ulashib, shirin shakar farzandlarning mehribon onajonisi, shirin shakar nabiralarning shirin so'z bo'jonisi bo'lib, barchaga birdek mehr ulashmoqdalar. Opamizni Rossiyada yurgan umr yo'ldoshlari, farzandlarini Alloh o'z panohida asrasin. Mana shunday tabarruk xonadoningiz, jigarlaringiz, oila a'zolaringiz, farzandlaringiz bag'riga musofir yurtlardan barchangiz sog' omad qayting. Muqaddas opa uchun ushbu shirin siralarni taqdim etmoqchiman. Lazzati dunyo barodar, dardu oyi modar ast. Davlati poyanda az jidu sahoyi modar ast. Has jannat zeri poyash bodu o dastash ba arsh. Izzati modar du olam az rizoyi modar ast. Qadri modar gar bidoni sohibi davlat shavi, xoki poyash gar bibusi dohili davlat shavi. Mana shunday mehr daryo onajonlarimiz doimo omon bo'lsinlar. Shirin shakar farzandlarga mehr ulashib, hech ham charchamasinlar. Ularni xonadoniga Koni Bodomdan kelgan mehmonlarni ham xonadonlarda tinchlik va doimo to'y tomoshalar bo'laversin. Qarindoshchilik, mehr-muhabbat rishtalari hech qachon uzilmasin. Mana shunday chiroyli ayollarimiz har bir xonadonga fayz, mehr-muhabbat bag'ishlab tursinlar. Muqaddas opani biz ham mehr ko'rsatuvi ijodiy jamoasi nomidan chin qalbimizdan muborakbod etamiz. Yaqin kunlarda ularni farzandlari qaytib, mana shu xonadonda yor-yor sadolari yangrasa ajab emas.